Assalomu alaykum, sizlar bilan Mushoqit Ismatov. YouTube O'zbekiston loyihasi tomonidan tayyorlanayotgan YouTube video kursi orqali sizlar bilan ko'rishganimdan xursandman. Keling, aynan video darsimizdan so'z qismiga o'tishdan oldin sizlarga o'zim haqimda ozroq ma'lumot beraman. Sababi aynan hozirgi gapiradigan yoki bo'lmasa video kurs davomida gapiradigan narsalarni qayerdandir ko'rib olib yoki bo'lmasa o'rganib, o'qib gapirayotganim yo'q. Bu juda ham uzoq yillar davomida yig'ilgan tajriba. Sababi aynan YouTube'da 6-7 yildan beri to'liq faoliyat yuritib kelayotgan bo'lsam, aynan ushbu faoliyatim davomida siz ekraningizda ko'rib turgan shaxslar, loyihalar, xalqaro YouTube kanallar va shunga o'xshagan yana bir qancha jamoalar bilan birgalikda ishlaganman. Ayrimlar bilan hozirda ham ishlab kelmoqdaman va aynan ushbu uzoq yillik tajriba davomida YouTube Studio, ya'ni uni analitikasi yoki bo'lmasam impressionlarni boshqarish, audience retention, CTR, monetizatsiya bo'yicha bir qancha muammolar va shunga o'xshash juda ham ko'plab holatlarni boshimdan o'tkazganman, o'rganganman va aynan ushbu video kursimiz davomida barcha olgan o'rgangan tajribalarimni sizlar bilan ulashib borishga harakat qilaman. Shu bilan birga asosiy kasbim video montajchi, video prodyuser va hozirda YouTube O'zbekiston loyihasini loyiha menejeri hisoblanaman. O'ylashimcha barchasi tushunarli va yetarli. Keling, endi video darsimizning asosiy qismiga o'tamiz. Yuqorida aytib o'tganimdek, aynan ushbu video kurs davomida noldan, ya'ni eng pastki pog'onalardan boshlab YouTube kanalni ochish, sozlash va keyinchalik videolar joylashdan boshlaymiz va bu nima deb o'ylaysiz? Albatta, Gmail, ya'ni elektron pochtani ochish, uni YouTube kanalga moslash. Sababi aynan YouTube kanal ochayotganingizda hozir ancha osonlashtirib qo'ygan, oldinlari oddiy va branded kanalda bo'lar edi. Aynan shularni farqini o'rganamiz va bundan tashqari keyinchalik YouTube kanalni dizayni, uni rasmlari, qayerga qanaqa narsa yozsak bo'ladi va u qanaqa turadi yoki masalan qanaqa ko'rinadi. Shu bilan birga hozirgi YouTube juda ham ajoyib funksiyasidan bittasi ko'p tilli kanal. Bitta kanalda har xil tillardan foydalanganda har xil ma'lumotlar chiqadi. Shularni o'rganamiz. Va bundan tashqari kanalga tanlanayotgan nomni qanday qilib boshqalardan farqini tekshirsak bo'ladi, o'zi aslida bormi yoki bo'lmasam yo'qmi, uning unik, ya'ni unikalligini aniqlab olgan holatda keyinchalik kanalni ichki ma'lumotlari yoki bo'lmasam yo'nalishlarini ham to'liq tanlashni ko'rib chiqamiz. Shu bilan birga eng asosiy narsalardan biri bu YouTube kanal sozlamalari. Aynan nom, yo'nalish va barcha narsani tanlab olganimizdan keyin o'zimizga kerakli email, ya'ni akkauntlarni ochib, sozlab YouTube kanalni ochib bo'lganimizdan keyin bir qancha sozlamalar mavjud va YouTube bularni har doim yangilab boradi. Juda ham shu 5-6 yil davomida YouTube katta o'zgarishlarni qilgan va aynan bu o'zgarishlarning barchasi kontent yaratuvchilar uchun juda ham qulaylik yaratib berib kelmoqda. Sababi aynan tashqi оформление, ya'ni tashqi ko'rinishi sozlash uchun ham juda ham ko'plab qulayliklar yaratgan. Masalan, uni tashqi ko'rinishini sozlash yoki bo'lmasam ichki studiyada ko'plab qo'shimcha sodda ma'lumotlar. O'ylashimcha bularni barchasi sizlarga tushunarli bo'ladi va video dars davomida nimadir tushunarsiz bo'lib qoladigan bo'lsangiz, bemalol ushbu videoni orqaroqqa qaytarib, tushunmagan joyingizni qaytadan ko'rib va yana davom ettirib ketishingiz mumkin. Bu ham albatta sizlarga qulaylik yaratib beradi. Kanalimizga to'g'ri yo'nalish, nom tanlab uni ochganimizdan so'ng albatta ichki studiya, ichki sozlamalar bilan to'liq tanishib chiqamiz. Sababi bu yerda e'tibor berishimiz kerak bo'lgan juda ham ko'plab narsalar mavjud. Shu o'rinda yana bir narsani aytib o'tishim kerak, sababi aynan bu savol juda ham ko'pchilikni qiynasa kerak. Ya'ni yangi ochilgan YouTube kanalni YouTube qo'llab-quvvatlaydimi yoki alohida reklama qilish kerakmi deb so'rashadi. Bu holatda YouTube yangi ochilgan kanallarni juda ham qattiq qo'llab-quvvatlaydi. Faqatgina siz kontent bilan ta'minlab, yaxshi kontentlarni uzatib tursangiz bo'ldi. Sababi yangi YouTube kanal ochildi, video joylandi va uni analitikasini kuzatib, sekin-sekin yana yangi kontentlarni beradigan bo'lsangiz, YouTube juda ham katta ehtimol bilan va faktlar bilan siz YouTube kanalingizni ko'tarib beradi. Faqatgina to'g'ri harakat qilsangiz bo'ldi. Va yangi kanal ochganimizdan keyin buni ham kuzatib borishga harakat qilamiz. Birinchi navbatda aynan YouTube kanalimizni sozlab, undagi barcha bizga kerakli bo'lgan ma'lumotlar bilan tanishib bo'lganimizdan so'ng biz birinchi videomizni tayyorlab, uni har qanaqa montaj dasturida, telefonda yoki bo'lmasam boshqa narsada tayyorlashingiz mumkin, uni YouTube kanalimizga joylaymiz va aynan shu joyda bizda birinchi qo'yiladigan kichik talablar boshlanadi. Ya'ni raqam tasdiqlash, akkauntni soz holatga keltirish va hokazo. Aynan bu joyda kerak bo'ladigan barcha ma'lumotlar, qo'shimchalarni sizlarga aytaman. Sababi bu narsalar keyinchalik YouTube kanalingizni faoliyatida ham kerak bo'ladi. Masalan, aytaylik, videoyingiz uchun obloshka, ya'ni rasm qo'yayotgan vaqtingizda ham ma'lum cheklovi bor yoki bo'lmasam community, ya'ni alohida xabarlarni ulashib boradigan oynada ham post ulashishingiz uchun qo'shimcha yana ma'lumot to'ldirish kerak yoki bo'lmasam qancha kanalda vaqt o'tishi kerak. Bundan tashqari jonli efir qilishda ham yana bir qancha qo'shimcha sizdan talab qilinadigan narsalar bor. Ularni ham o'rganamiz. Va eng asosiysi, video yuklayotganda unga to'g'ri sarlavha tanlash, description, teglar va
doim e'tibor qaratilishi kerak bo'lgan bir qancha qo'shimchalar bor, bularni ham ko'rib chiqamiz. Sababi oddiy holatdagi ochilgan kanallarga e'tibor qaratilgan bo'lsangiz, bir qancha parametrlar almashib qolgan va shuni hisobiga yoki odam ko'proq ko'rmaydi yoki ko'rayotgan odamni qanaqa qilib noqulaylik tug'dirishi mumkin. Shu holatda sizda savol paydo bo'lishi mumkin. Bo'ldimi? Bor yo'g'i shumi degan. Yo'q, unday emas. Aynan ushbu video kursini biz keyinchalik davomiylikda olib ketishimiz mumkin. Sababi YouTube yuqorida aytib o'tganimdek, har doim, deyarli har hafta yangidan yangi o'zgartirishlarni kiritib boradi va siz buni studio orqali ham ko'rib borishingiz mumkin. Sababi u uchun alohida oyna qilingan va shu oynada har haftalik yangilanishlarni sizlar bilan ulashib boradi. Va shu video dars davomida biz sizlardan jonli efir uchun bizga qanaqa texnikalar kerak bo'ladi, qanaqa juda ham kam byudjet bilan, ya'ni kam xarajat qilgan holatda juda ham sifatli jonli efir tashkillashtirishni o'rganamiz va undan qo'shimcha biz e'tibor qaratishimiz kerak bo'lgan ma'lumotlar yoki bo'lmasam texnik tomondan parametrlarni ko'rib chiqamiz. Bu o'ylashimcha aynan ushbu video darslar ham sizlar uchun juda ham foydali bo'ladi va keyinchalik siz o'z auditoriyangiz bilan ishlash uchun juda ham katta imkoniyatlar yaratib beradi. Hozirgi holatda sizda yana bir qancha savollar paydo bo'lishi mumkin, ya'ni community tab nima, YouTube studio nima yoki bo'lmasam jonli efirni o'zi qanaqa tashkillashtirsa bo'ladi, qanaqasi to'g'ri yoki bo'lmasam kanalni ko'p tillilik holatga qanday o'tkazish mumkin degan savollar paydo bo'lishi mumkin. O'ylashimcha bularni barchasini biz keyingi darslar davomida to'liqroq tushunganimiz yaxshi. Bundan tashqari juda ham osonlik bilan o'rganib olishimiz kerak bo'lgan narsalar bor, ya'ni bu YouTube studio, YouTube community tab, YouTube analitika, CTR, CPM yoki bo'lmasam RPM, impressions va hokazo. Bularni barchasini videoning pastki qismidagi izohlar bo'limida to'liqroq qilib yozib qoldiraman, sababi bu aynan o'qib o'rganib olishingiz uchun juda ham kerakli bo'lgan ma'lumotlar bo'ladi. Sababi aynan ushbu atamalarini video dars davomida juda ham ko'p takrorlaymiz va aynan shu video darslar davomida ham qo'shimcha ma'lumot berib, yana ham to'liqroq sizlarga tushuntirib berishga harakat qilaman. Qo'shimcha sifatida siz aynan YouTube'dan nimani o'rganmoqchi bo'lganingizni videoni pastki qismiga yozib qoldiradigan bo'lsangiz, keyingi video darslar davomida aynan ushbu ma'lumotlarni ham qo'shimcha sifatida aytib sizlarga tushuntirib ketishimiz mumkin. Sababi yuqorida ta'kidlanganidek, YouTube doim o'zgarishlarni amalga oshirib boradi va qo'shimcha holatda biz aynan shu video darslarini davomiy qilgan holatda sizlardan ulashib boramiz. O'ylashimcha barchasi tushunarli. Qo'shimcha savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, albatta ushbu videoni pastki qismdagi izohlar bo'limida yozib qoldirishingiz mumkin. Ilojsiz boricha savollaringizga javob berishga harakat qilaman va aynan shu video darslarini yo'qotib qo'ymaslik uchun albatta kanalga obuna bo'lishni unutmang. Bu keyinchalik qo'llab-quvvatlashingiz uchun ham juda ham muhim. Bundan tashqari videoga like bosing. Umid qilamanki, shu video darslar seriyasi albatta sizga yoqadi. Do'stlar, sizlar bilan Mushohid Ismatov bo'ldi. Keyingi video darslar davomida ko'rishguncha.